Assalomu alaykum, muhtaram teletomoshabinlar, efirda Oydin hayot live. Assalomu alaykum azizlar. Bugun 27-avgust payshanba. Siz bilan yana jonli efir orqali ko'rishib turganimizdan mamnunmiz. Tilagimiz kuningiz go'zal amallarga boy bo'lsin. Savollaringiz, takliflaringiz bo'lsa, studiyamizga o'rnatilgan 71-214-1779 telefon raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz yoki bo'lmasa 99-487-2027 Telegram manziliga yozma ravishda yo'llashingiz mumkin. Bizni nafaqat tomosha qilish, balki FM 103.1 radio to'lqini orqali ham tinglash imkoniyatiga egasiz. Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizni kuzatish orqali siz dasturimizga oid qo'shimcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Ayni daqiqalardan boshlab bizni Facebook ijtimoiy tarmoqi sahifasi orqali bevosita tomosha qilishingiz mumkin. Oydin hayot TV Telegram kanaliga a'zo bo'lish barobarida siz o'zingizga ma'qul bo'lgan lavhalarni mutaxassislarimizning tavsiyalarining eng saralarini yana va yana tomosha qilishingiz va o'z hayotingizga tatbiq qilishingiz mumkin. Aziz muxlislar, bugun ko'rsatuvimiz davomida Zoom dasturi orqali Amerika Qo'shma Shtatlari bilan to'g'ridan to'g'ri bog'lanamiz va Amerika Qo'shma Shtatlarining Texas shtatida istiqomat qilib kelayotgan vatandoshimiz texnika fanlari doktori Asqar Ali Karimov bilan pandemiya xulosalari, Amerikadagi faoliyat, ilmiy izlanishlar haqida suhbatlashamiz. Demak, a'lo kayfiyat va yaxshi niyatlar bilan dasturimizni boshladik. Azizlar, xabaringiz bor, biz dasturlarimizda sog'lom turmush tarziga rioya qilish, immunitetimizning mustahkam bo'lishi va salomatligimizni avvaldan himoya qilish maqsadida doimiy ekspertimiz shifokor valiolog Baxtinisa Azimboyeva bilan turli tizim xastaliklari haqida, ularni oldini olish haqida tizimli suhbatlar olib boryapmiz. Ha, to'g'ri aytasiz. Demak, ularga yuzlanamiz. Sizga ham yaxshi. Baxtinisa, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Baxtinisa, bugun bizga qanday xastalik haqida gapirmoqchisiz? Biz sizni eshitishga tayyormiz. Bugun buyrak kasalliklarini, aynan kistalar haqida gapirishmoqchimiz. Chunki bu buyrak kasalliklarida kistalar ham bugungi kunda juda ham ko'paydi. Bu 20 yil oldinlari shunchalik ko'p emasdiki, lekin hozir ko'paygan. Lekin buni sabablarini birgalikda analiz qilib ko'ramiz va bu buyrak kistalari, buyrak kistalari asosan bir nechta bo'ladigan bo'lsa, bittagina kista yoki bir ikkita bo'lsa, buyrak kistasi deyiladi. Demak, vaqtincha kista deganda biz o'ziga xos o'simtani tushunishimiz kerak. Albatta, hozir men shuni tushuntiraman sizga. Va buyrakda kistani bitta-bitta joylashadigan bo'lsa, bu buyrak kistalari deyiladi. Lekin bu kistalarni ko'p joylashib polikistoz deyiladi. Bugun biz siz bilan kista va polikistoz haqida gaplashamiz. Ana endi kista o'zi bu nima? Kista bu shunaqa bo'shliq va buning ichida suyuqlik. Aynan buni onkologik kasal deya olmaymiz. Bu kista yallig'lanishining oqibatida shu kistalar ichidagi bakteriya, infeksiya, toksinlarning yig'ilib qolishi, bitta joyga yig'ilib qolishi. Va organizm shunday qurilmaki, agar organizm mana shu tanadan, buyrakdan yoki tanadan qayerdadir, masalan, nafaqat kista buyrakda bo'ladi, ayol tuxumdon yo'llarida ham bo'ladi, masalan, yoki bosh miyada ham bo'ladi kistalar. Organizmda mana shu bakteriya infeksiyani yallig'langanda vaqtida uni organizmdan chiqarib tashlamasak-da, u o'zini himoya qilish uchun bu bakteriya, infeksiya, toksinlar boshqa yondagi hujayralarni ziyon bermasligi uchun o'zini himoya vazifasida mana shunday joyga uyib, yig'ib qo'yadi. Ya'ni o'zini himoya qiladi. Lekin mana shu buyrakda, masalan, surunkali pielonefrit yoki mana shu yallig'lanishning asosi glomerulonefritning asorati sifatida mana shu organizm bu bakteriyalar yanada tarqab ketmasligi maqsadida o'zi bit mana shunday bo'shliq qiladida, o'sha joyga yig'adi. Va buni nima uchun bu yerga yig'ilib qoladi? Chunki bizani tanamizda o'tgan safargi mana shu ko'rsatuvlarda aytib o'tganman, organizmda shunaqa toksinlar, chiqindilar, bakteriyalar, o'lik hujayralar yig'ilib qolmasligi uchun bizani tanamizda limfa sistemasi ishlaydi. Har kuni ishlaydi va organizmdan shunaqa o'lik hujayralarni, bakteriyalarni tanamizdan har kuni chiqarib tashlaydi. Lekin limfa
tana harakatga keltiradigan holat bu jismoniy mashq. Uni qaysidir dori darmon bilan harakatlantira olmaymiz. Shuning uchun organizmda har kun chiqindilari chiqib tursin desak, biz jismoniy shug'ullanadigan bo'lsak, mana shu ichidagi chiqindilar ham yig'ilib qolmaydi, tanada yig'ilib qolmaydi-da. Shuning uchun bu kistalarni aynan kista, buyrakning kistasi hech qanaqa og'riq bermaydi, temperatura bermaydi. Bu goh asosan boshqa muammosi bilan borib, buyragini tekshirib qolganda aniqlab qoladi. Ungacha siz aytayapsiz, bu hech qanaqa og'riq bermaydi, issiq bermaydi. Lekin bu kasallikni paydo bo'layotganligini qaysi alomatdan bilsa bo'ladi? Aynan shu bermaganligi uchun ham odamlar buyrak kasalligini o'tkazib qo'yapti-da. Shuning uchun agar bu og'riq berganda, temperatura berganda, masalan, tanada joylashsa, hattoki peshob ishlab chiqarishga ham xalaqit bermaydi. Chunki buyrakning tanasidagi hujayralar qaysidir qismi ishlamasa, boshqa qismi o'z bo'yiniga oladi, funksiyasini oladi. Shuning uchun ham buyrak kasalliklarini o'tkazib qo'yishining asosiy sababi ham shunda. Shuning uchun bugun ultratovush to'lqinlari orqali tashxis qo'yish juda ham hamma joyda yo'lga qo'yilgan. Har 3 oyda, har 6 oyda tekshirib turish profilaktika jihatidan har bir insonga o'ziga muvofiq deb bilaman. Yana bir savol, mana shu kasallikni paydo bo'lishida, ya'ni bilamiz, oddiygina o'sha saraton kasalligida 1-chi, 2-chi, 3-chi pog'onasi deyishadi. Bu kasallikni qaysi pog'onasida o'sha juda ham xavfli hisoblanadi? Aynan mana shu ko'pchiligi bitta kista bo'lsa, bezovta qilmaydi-yu, og'rimaydi, temperatura qilmaydi va ko'pchilik o'ylaydi, bezovta qilmayapti-ku deydida, o'sha joyda adashadi va e'tiborsiz qoldiradi va buni shunday holatda yoki bo'lmasam, ba'zilar aksincha bemorlar shu soyani ko'rganda o'zini tashxislarda buni onkologiyaga adashtirishadi, vahima qilib yuborishadi va voy, men buyragimda onkologik protsess deb o'ylaydi. Lekin bu onkologiya emas, bu yallig'lanishning asorati. Lekin polikistoz bu jiddiy kasallik. Bu polikistoz masalan bitta ikkita bo'ladi, buni so'riltirib yordam berish osonroq. Lekin polikistoz bo'lgan vaqtda bu autoimmunni kasallik, ya'ni butun sistemalarimizdagi kasallikni, masalan, immunitet tushib ketsa ham qon aylanish yaxshi emas, mikrotsirkulyatsiya yaxshi emas, bakteriya infeksiya, hamma kasalliklarning oqibatida bu. Oqibatida. Va bunaqa vaqtda albatta bu kistalarni urologik, xirurgik yo'llar orqali to'g'irlashga to'g'ri keladi. Lekin o'shanda ham yaxshi bo'lish qiyin bo'ladi. Shuning uchun bularni polikistoz boshlanish davrida bitta ikkita kista bo'ladi. Lekin har doim masalan tug'ma shunaqa tug'ilmaydi odam. Bu sekin-sekin paydo bo'ladi, yillar davomida paydo bo'ladi. O'zini nazoratsiz qoldirgan, masalan, shifokor ko'rigida bo'lganmisiz desa, 4 yil bo'ldi, 9 yil bo'ldi, bormayman, shifokor ishonmayman. Mana shunaqa nimalarni eshitamiz-da, gaplarni eshitamiz, keyin o'z boshimchalik qilib, o'zini davolash bilan shug'ullanib, o'tkazib qo'yib, keyin shifokorga murojaat qilganlar qanchada? Shuning uchun bugun mana bu polikistozda ko'pincha kistalarning ko'pligi uchun mana shu siydik, mana shu buyrak siydik kanalini to'sib qo'ygani uchun bu yerda gidronefroz paydo bo'ladi. Ya'ni bu yerdan chiqayotgan peshob bu yerdan o'ta olmay qolgani uchun, mana shu kanaldan o'ta olmay qolgani uchun bu lahanga, mana shu jomchalarni kengayishiga olib keladi va bu kengayganda gidronefroz vujudga keladi va gidronefrozni davolash uchun albatta buni operativni yo'l bilan olishga to'g'ri keladi. Bo'lmasa bu juda ham xavfli holatga, buyrakni ishdan, tizimidan chiqib ketishga olib keladi. Shuning uchun eng xavfliligi buning yallig'lanishini aynan mana shu buyrak siydik naychalarining yo'liga to'siqlik berib qolishi aynan bu xavfli hisoblanadi. Mexanik yo'lni to'sdi degan, mexanik darajasi. Va baxtinsa ana shu kistalarning paydo bo'lish sabablari haqida ham to'xtalsangiz. Aynan mana shu polikistoz autoimmunni, lekin ko'pincha buyrak kasalliklarining asosiy kelib chiqish sabablari oyoqdan, mana shu bel sohasidan sovuqni o'zimiz yaratib berishimiz. Chunki buyrak sovuqni yoqtirmaydi. Buyrakni ichida modda almashinuvi yaxshi bo'lishi uchun issiq bo'lish kerak. Shuning uchun qadimda mana
mana shu hattoki homilador ayollarni 40 kungacha bellarini ham boylatishgan. Yoki bo'lmasam oyog'iga issiq tutish haqida bizi bobolarimiz, otalarimiz va onalarimiz juda ham ko'p aytishgan. Buyrak yomon ko'radi. Oyog'idan zax o'tadigan bo'lsa yomon ko'radi. Va buning energetikasi yan energetikasi, ya'ni bu buyrakda ishlatadigan energetik kanalda xuddi atopleniya past bo'lgandek buyrakda modda almashinuviga sharoit bo'lmaydi. Temperatura degan temamizda o'tganmiz. Temperatura 36.6 bo'lsa normal ishlaydi. Undan pasaytiradigan holatda ko'p yurib qo'ysak, bu kasallikka olib keladi. Ikkinchidan, bu kasallikdan asosiy kelib chiqishi suvni kam iste'mol qilishi, ya'ni bunaqa chiqindilarni tanada yig'ilib qolishi, xuddi ko'lmak suvni yig'ilib qolgandek tasavvur qilishimiz mumkin. Shuning uchun buyrakni toza saqlashning eng asosiy yo'li ikkinchidan suv. Uchinchidan immunitizmni oshirib turishimiz kerak har doim, chunki buyrak jomchalari har doim mana shu moyilligi bor. Chunki har kuni peshob chiqadi. Bakteriya infeksiyaga sharoitlar mavjud bo'lib qoladigan. Suvni ko'proq iste'mol qilganda mana shunaqangi kistalar paydo bo'lmaydimi? Suvni ko'p iste'mol qilishi mana shu muhitini yaxshilab beradi. Ya'ni bu yerda boyagidek ko'lmak o'sha bakteriya infeksiya yig'ilib qolishiga ruxsat bermaydi. Yuvuvchi vosita hisoblanadi suv. Erituvchi ham yuvuvchi bo'ladi. Agarda bordi-yu buyrakdagi mana shu kistalar, o'sha siz aytganingizdek bitta ikkitadan oshdi deylik, masalan, 3ta bo'ldi yoki 4ta bo'ldi. Ularni nima yo'l orqali so'rilib ketishini men o'zim amaliyotimda mana shunaqa kelganini ham orqaga qaytarganmiz. Qanday usullar bilan? Shunaqa yo'llar bilan, tabiiy yo'llar bilan. Buni albatta, masalan, bu parenxematozni o'rgan, bular ham mana shu antibiotiklar yoki ko'p mana shu sintetik dorini ko'tara olmaydi. Buyrak yomon ko'radi. Uni filtrku, o'shaning uchun uni uzoq davomida 3 oydan 6 oygacha mana shu tabiiy mahsulotlarda albatta 3 oydan 6 oygacha yo 3 oyga bormadi, so'rilib ketdi. Hamma keyin yana shu usullar haqida ham tomoshabinlar bilan o'rtoqlashsang. O'shaning uchun bugun birinchi navbatda mana shunday kistalarni ketkazish uchun immunomodulyator, immunostimulyator sifatida mana shu tabiiy mahsulotlarni beraman. Ya'ni organizm o'zini kurashish kerak. Ikkinchidan mashq beraman. Mana shu kichik chanoqdagi mayda qon aylanishini yaxshilash uchun. Uchinchidan bu yerda bakteriya infeksiya tabiiy torch infeksiya, ya'ni uroplazma xlamidiyaga qarshi tabiiy antibiotiklar beraman. Masalan, antibiotik 10 kundan oshiq icha olmaymiz, bizning jigarimizga ham ziyon. Lekin tabiiy antibiotiklar sifatida juda ham ko'p tabiiy biologik aktiv qo'shimchalar bor. Uni oylab, yillab ichsa bo'ladi. U organizmga ziyon bermaydi. Shulardan biri masalan, qora sedanani yog'idan men ko'p foydalanaman. Ham tabiiy immunomodulyator, ham tabiiy antibiotik sifatida foydalanaman va u profilaktika jihatida mana shunaqa holatga olib kelmasligini oldini olish uchun ham juda ham qo'l keladi. Va tarkibidagi mikro makro elementlar aynan buyrakni tanasidagi hujayralar ozuqasi, ya'ni hujayralari yaxshi bo'lsa, organizm o'zining immuniteti, zaxirasi, adaptatsion potensial zo'r bo'lsa, tanada yot narsani ushlab turmaydi. O'zi chiqarib tashlayveradi. Lekin bizga kam harakat bo'lganimiz uchun, ovqatimizda kerak-kerak emas narsalarni tanlab yeyolmaganimiz uchun, organizmimiz bo'sh bo'lgani uchun xuddi soyada o'sgan o'simlik bo'lib qolyapmiz-da, shu baquvat emasmiz. Agar shu baquvat bo'lsak, shunaqa holatini olib kelmaydi. Organizm o'zi chiqarib tashlaydi. Ayniqsa jismoniy tarbiya bilan shug'ullantirsak, mana shu kichik chanoqda bunaqa holat bo'lmaydi. Limfani harakatini keltirganimizda mana shu mana shunday kistalar, hattoki ayollarda bo'ladigan, hattoki boshda bo'ladiganga mashq beraman. Boshdagi limfani harakatini yaxshilasak, ana shunday qilib natija olamiz. Tushunarli. Vaqtincha aytaylikki, bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlarimizning orasida hozir shu menda ham kista bo'lsa, men qayerdan bilaman, tekshirtirmagan edim. Kel, o'sha qora sedana moyini ichishni boshlab yubora qolay degan tushunchaga kelgan. Deyolmayman. Mana shu amaliyot shifokor sifatida, masalan, ko'pincha ba'zida hatto shunaqa holatlar bo'lgan, men shifokorni tashxisi bor deb kelganda ham o'sha yerda boshqacha narsalar chiqib kelganini ham guvohi bo'lganmiz. Chunki organizm, misol uchun, 3 oy oldin boshqacha bo'lsa, 3 oydan keyin boshqacha bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu yerda shifokorlarda ham emas, aynan organizmni, hattoki davleniyingizni o'lchab ko'ring, ertalab boshqacha bo'ladi, abdan keyin boshqacha, hattoki temperatura ham shunaqa. Shuning uchun organizm
organizmni davolashdan oldin har doim aytaman. A punkti belgilab olak, buning razmerini belgilab olak, 2 cm, 3 cm, 1 cm va shunga qarab rejalashtiramiz keyingi navbatdagi muolajalarimizni. Va B punkti natijani yana ko'rsatishimiz kerak. Chunki siz bilan suhbatimiz juda qiziqarli va mazmunli bo'lyapti. Keling endi navbatni reklama huquqi asosidagi sahifaga bersak. Demak, aziz muxlislar, biz Al-Hadaya mahsulot haqidagi suhbatimizni boshlaymiz. Marhamat, vaqtingiz bor. Shu o'rinda yurtdoshlarimizga Al-Hadaya kapsulalarini tavsiya etaman, chunki Al-Hadaya kapsulalari asosan arab davlatlaridagi oliy navli qora sedanadan tayyorlangan bo'lib, uni sovuq siqim yo'li bilan olingan va bu sovuq siqim yo'li bilan olingan qora sedanan yog'ini Malayziyadagi halol sertifikatga ega bo'lgan baliq jelatinasi bilan qoplangan va bu qora sedanan yog'i tarkibidagi hamma makro mikro elementlarni, aynan vitamin B gruppasi, vitamin A, vitamin G, to'yinmagan yog' kislotasi 3, to'yinmagan yog' kislotasi 6, 9 va shuningdek tarkibidagi timoxinon moddasining sifatini saqlab qoladi va bugungi kunda har qanday buyrak kasalliklarida antioksidant sifatida, ya'ni bu buyrakdagi yig'ilgan chiqindilar, toksinlardan tozalash va undan tashqari timoxinon moddasi tabiiy antibakterial xususiyatga ega bo'lgani uchun bugungi kunda buyrak yallig'lanish kasalliklarida hammasida tavsiya eta olaman. To'liq kursini iste'mol qilganingizda ancha hayotingizda sog'lom tomonga o'zgarishi mudoo. Shunday ekan, bugun birinchi navbatda sog'lom bo'ladigan bo'lsangiz, qolgan hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Va shu o'rinda alohida ta'kidlab o'tamiz, Al-Hadaya mahsulotini sotib olishga istak paydo bo'lgan bo'lsa-da, siz albatta avvalambor o'sha davolovchi shifokoringiz bilan maslahatlashgan holatda bu mahsulotni ham iste'mol qilishingizni tavsiya etamiz. Va sizda shunday imkoniyat bor, hoziroq 71-207-88-86 raqamiga qo'ng'iroq qilib, mutaxassis nutritsiologdan bepul konsultatsiya olishingiz mumkin. Agarda siz mana shu mahsulotni xarid qilish chog'ida Oydin hayot live ko'rsatuvi orqali aloqaga chiqayotganligingizni aytsangiz, Al-Hadaya mahsulotini xarid qilish chog'ida 30%lik chegirmaga ham ega bo'lasiz. Albatta, bizdan taklif tanlov esa sizdan yana bir bor aloqa vositalarini eslatib o'tamiz. 71-207-88-86. Mahsulotlar O'zbekiston bo'ylab bepul yetkazib beriladi. Vaqtingiz sizga esa bugungi ishtirok uchun minnatdorlik bildiramiz. Kuningiz xayrli o'tsin. Salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Aziz muxlislar, bizda hozir, ya'ni O'zbekiston tele radio kanalida e'lonlar vaqti. Undan so'ng aytib o'tganimizdek, Zoom dasturi orqali Amerika Qo'shma Shtatlari bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'lanib, u yerdagi vatandoshimiz bilan birgalikda suhbat quramiz. Demak, ekrandan uzoqlashmang. Efirda Oydin hayot live talk show'si. Bu yil albatta o'ziga xos sinovli yil bo'ldi. Lekin shunga qaramay yaxshi kunlar, bayramlar shukuhi, ko'ngillarga taskin, kelajakka ishonch, kayfiyatga ko'tarinkilik olib kelaveradi. Bir necha kunlardan keyin oila a'zolarimiz bilan birgalikda nishonlaydiganimiz Mustaqillik bayramimiz ham ana shunday ko'tarinkilik bilan kutyapmiz. To'g'ri aytasiz, eng ulug', eng aziz bayramimiz, ya'ni mustaqilligimizning 29 yilligini nafaqat bizlar, balki xorijdagi vatandoshlarimiz ham ko'tarinki kayfiyat bilan nishonlash arafasida turishibdi. Ishonchim komil. Chunki mana shu sinovli kelgan yilda ham o'z oldiga qo'ygan maqsadlarni amalga oshirishdi. Tanaffus qilmayotgan ham yurtimiz, Amerika Qo'shma Shtatlarining Texas shtatida faoliyat olib borayotgan texnika fanlari doktori Asqar Ali Karimov bilan Zoom dasturi orqali bog'landik. Aha. Assalomu alaykum. Demak, biz Asqar Ali Karimov bilan pandemiya xulosalari, AQShda faoliyat, kelajakdagi rejalar va bayramoldi kayfiyat xususida suhbatlashamiz. Bizni eshitayotgan bo'lsangiz, Asqar Ali, assalomu alaykum. Assalomu alaykum Asqar Ali, xayrli tong sizga, xayrli tun sizda. Shunaqa, sizda 11:30 bo'layapti. Tun. Kayfiyatlaringiz yaxshimi Asqar Ali? Rahmat, hammasi joyida zo'r. Asqar Ali, avvalambor siz o'zingiz haqingizda, Amerika Qo'shma Shtatlarida nima ishlar qilishingizni, faoliyatingiz haqida teletomoshabinlarimizga qisqagina aytib o'tsangiz. Ha, men 2002 yil magistratura yo'nalishida o'qishga kelganman, Maskiy dasturi orqali va
O'shandan keyin Texas shtatida injener bo'lib faoliyatimni yurib borganman. O'zim Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalashtirish injenerlar institutini tamomlaganman 1999-yil. Birinchi bakalavr O'zbekiston tarixida. Va mana shu magistratura tamomlab Texasda ishlab qolganman va undan keyin Texas A&M universiteti tizimida faoliyatimni olib borganman va o'sha yerda texnika fanlar yo'nalishida dissertatsiyamni yoqlaganman. 1.5 yil bo'lyapti. Men Temple shahriga, boshqa shaharga ko'chdik. Hozir men xususiy sektordaman. Universitet tizimidan ketganimga 1 yildan oshdi. Hozir bu yerda o'sha KPA Engineers degan bir kompaniyada, umuman biz konsultant kompaniyasi Texasda shu suv xo'jalik yo'nalishidagi injenerlik loyihalarini direktori sifatida hozir faoliyat ko'rsatyapman. Asosiy mijozlarimiz katta shaharlar, o'sha shaharlarni toza ichimlik suvi bilan ta'minlash va qurish va kanalizatsiya va yo'l qurilishlari mana shu sohalardan kompaniyamiz shug'ullanadi. Juda ham yaxshi. Asqarali tomoshabinlarimizni yodlarida bo'lsa agar, biz dasturimiz mobil ko'rinishda efirga uzatilganda ham siz bizga o'sha o'zingiz yashab faoliyat yuritayotgan joydan turib bizga bir lavha yuborgan edingiz. U yerda siz pandemiya davrida u yerdagi aholining, xususan bizning vatandoshlarimizning holatlari, vaziyat, o'rnatilayotgan qoidalar haqida bizni vatandoshlarimizga xabar bergan edingiz. Buning uchun albatta minnatdorlik bildirish vaqti yetib keldi. Bugun vaziyat qanday? Siz yashayotgan Texas shahrida pandemiya biroz bo'lsa-da chekindimi? Hozir chekinyapti. Mani turmush o'rtog'im hamshira, mana shu shahrimizdagi bir kasalxonalardan birida. Va albatta oxirgi 3 oy juda og'ir o'tgan. Oxirgi ayniqsa 2 hafta ham Texasda kuniga o'sha kasallanganlar soni 8000 odamga ham yetib boruvdi. Hozir cheklanyapti, hozir kamayyapti. Shuning uchun ham bizneslar ochilgan. Baribir o'sha bu yerda bilasiz, Amerika Qo'shma Shtatlarida bir mahalliy organ, ya'ni Texasning gubernatorini ham haqqi yo'q, ayrim mahalliy qonun qoidalarga o'zini huquqini yoki o'zini farmonni o'tkazishga. Bu o'sha mahalliy organlar, mahalliy countylar o'zlari qonun qabul qilishib, mana shu pandemiyada o'zlari ma'lum bir tadbirlarni o'tkazishyapti. Masalan, maska kiyish hozir bizda majburiy, bizni yashab turgan joyimizda. Asosiy katta shaharlarda bu pandemiya Houston shahri, masalan, juda katta Austin, Houston, bu Dallas shaharlarida ancha bu yuqori surunkali bo'ldi. Hozir maktablar boshlanyapti. Biz 2 ta farzandimiz bu yerda katta maktabga borishadi, high school. Bularni hozir maktab 2 kun, haftasiga 2 kun maktabga borishadi, qolgan 4 kunni, 3 kunni uyda o'tkazishadi. Shanba odiq bu yerda nima yo'q, maktab yo'q va onlaynda o'qishadi qolgan kunlarni. Hozir shunaqa tayyorgarlik ko'ryapmiz. Endi ko'ramiz va bu monitor qilinadi albatta. Agar shu infeksiya paydo, virus paydo bo'ladigan bo'lsa, maktabda albatta yopiladi, umuman onlayn o'tkaziladi. Tushunarli. Maktablar bu yerda independent school districts deyishadi, ya'ni o'zlari qaror qabul qilishadi maktab tizimlari. Tushunarli. Asqarali, shu o'rindan shu pandemiyaning chekinishida aholining o'zini tutishi, o'rnatilgan qoidalarga rioya qilish darajasi qanchalik hissa qo'shganini ta'kidlab o'tsangiz. Endi bilasizmi, Amerika umuman Texas shtati juda ham hali konservativ shtat hisoblanadi bu nimada Amerikada. Ya'ni ko'pchilik, endi hamma har xil, boshida albatta mensimaganlar ham bo'lgan. Masalan, barlarga boradiganlar ham bo'lgan va lekin natijalar ham o'zgarib kengayib, shu natija ham o'ziga yarasha bo'ldi. Menimcha juda katta dars bo'ldi. Hamma o'sha doktorlarga, shifokorlarga ishonib boshladi. Hozir men eslayman, o'sha magazinga borganimizda 2 oy avval hech kim maska taqmasdi, hech kim qo'rqmasdi. Keyin asta-asta kengayib borib, hozir maskasiz umuman kirish mumkin emas magazinlarga. Umuman jamoat joylariga maskasiz umuman kirish mumkin emas Texasda. Shuning uchun odamlar o'rgandi, ko'ryapti, oila farzandlari, o'sha bobo-momolari yoki asosan qariyalar
va yoshlar ham hozir ancha virusni yuqtirishgan va bularni ko'rib ancha hozir xulosa chiqarishgan. Hozircha hammasi sekin-sekin cheklanyapti. Juda ham yaxshi. Tushunarli. U yerdagi vatandoshlar bilan aloqalar haqida ham bilishni istardik. Ayniqsa sinovli kunlarda o'zaro aloqalar, mehr-oqibat degan tushunchalar oddiy kunlarga qaraganda biroz kuchaygan bo'lishi kerak. Bo'lish kerak albatta. Shular haqida ham aytib o'tsangiz. Albatta, Texas shtatida biz o'zbeklar juda ham iroqmiz. Ko'p oilalarimiz bor. Mana shu Zoom orqali shu gaplashib turamiz. Oxirgi o'tgan hafta emas, undan oldingi hafta yana bir gaplashgandik. O'zimizni o'sha Zoomda hammamiz chiqib, qani kimning oilasi qanaqa. Boshida pandemiya boshlangan paytda ayniqsa Houston shahrida juda ham og'ir o'tdi, haligacha ham bor. Biz o'sha kontaminlangan oilalar bo'lsa ichimizda vatandoshlar ichida kimga qanaqa yordam kerak? Kimgadir ma'lum bir moliyaviy yordam kerakdir, boshqadir. Shuning uchun chunki biz pandemiya bo'lmaganda ham piknik yig'ilib oshib turamiz, bir oyda bir chiqib bo'lmaganda hamma vatandoshlar. Shuning uchun aloqa uzilgani yo'q. Keyin yaqinda masalan bir aka xonimiz ham sal shifoxonada nima bo'lgandilar, hozir fundraising qilib shu pul yig'ib shu aka xonimizga ham nimalarni hozir kampaniyalar qilyapmiz onlaynda. Tushunarli. Vatandoshlar shunaqa hozir oldindan ham inoq bo'lgan, hammasi yaxshi, hammasi inoq labbay deb javob berishadi, nima yordam bo'lsa hech qachon ayishmaydi. Tushunarli. Demak, o'zbeklar yerning qaysi nuqtasida bo'lsa ham, demak, ana shu mehr oqibatni saqlab qolishadi. Eng asosiysi oshi unutishmaydi. To'g'ri aytasiz, Shurat. Osh, to'ppa-to'g'ri. Hozir men qiziq aytib beraman voqeali. Men ko'p bir xil payt tergayman, hammaligini xafa bo'lishmasin. Bu osh qilsak, shu hamma yig'iladi, 200-300 ta odam yig'iladi. Zoom konferensiya qilsangiz, unaqa odam yig'ilmaydi. Kecha shunga aytib kulayotgandim, bu Zoom orqali sizlarga osh qilib berolmayman, bo'lmasa yig'atman mana shu odamlarni. Tushunarli. Demak, qiziq osh asosiy sekret. Bu ham bizni xalqimizni o'ziga xos bir an'analardan bittasi. Mayli osh bo'lsa ham, lekin o'sha yig'ilish, mehr-oqibat ketmasin oramizda. Asqarali, mana shu bo'lgan voqealar, pandemiya dunyodagi har bitta yashayotgan insonni o'ziga xos hayotiy xulosalar qilishga majbur qildi. Bizga esa sizning mana shu pandemiya miyadan qilgan xulosalaringiz qiziq. Xulosa qanaqa, men hech qachon uyda o'tirib ishlamaganman, o'rgandik. Bizni injenerlik ishimizda jamoa sifatida ishlaymiz. Masalan, bizni dizaynerlarimiz bor. Masalan, o'sha ma'lum bir suv xo'jalik sohasi yo'llarini agar loyihalaydigan bo'lsak, buni o'sha chizib, o'sha chizmalarni ko'rib bir-birimiz bilan ishlashimiz kerak, o'sha mijozlar bilan ishlashimiz kerak. O'sha tomondan ayrim loyihalarimiz sal orqaga surilib qoldi, chunki hamma tomon yopilgan edi, qurilishlar to'xtagan edi. Va menga eng katta bo'lgan yordami deymizmi yo boshqami? Shu uyda o'tirib ishlash, chunki model ko'p narsalarim model edi, faqat shu kompyuter orqali modellirovka qilish edi ko'p narsalarni. Lekin qaytib borganimizdan keyin endi baribir boshqacha, hozir hammamiz yana ishimizga qaytdik. Lekin shu pandemiyada nima deydi, hayotni sal boshqacharoq o'ylaysiz. Soat to'xtab qolganga o'xshar ekan. Keyin bir qiziq bo'ldi, lekin baribir ishdan to'xtaganimiz yo'q. Balki shungadir, hech vaqtimiz bo'lgani yo'q, boshqa narsalarga ham ehtiyojim yo'q. Tushunarli. Asqarali, keling endi mana shu muammoli o'sha pandemiya haqida sal to'xtalay deylik. Keyin o'zimizni qiziqtirgan bir savol bor. O'zi O'zbekistonni qayerda tug'ilgansiz? Qay yerda yashagansiz? Men o'zi shundan boshlashim kerak edi men. Men Surxondaryo viloyatining Denov tumanida. Shu eski oldin Moskva kolxoz bo'lar edi, ya'ni o'sha Sarosiyo bilan Denovni chegarasida o'sha To'polang daryosi bor. Surxondaryoni irmoqlaridan biri, o'sha To'polang daryosini bo'yida qishloqda katta bo'lganman. Chiroyli joy. Denovda. Masqarali, siz hozir 1990 tomosha qilishayotgandir. Balki 93-yil, 1993-yil 15 yoshimda Toshkentga
shu irrigatsiya instituti qoshidagi litseyga o'qishga kelganman. O'qishga kirib, o'qishni a'lo baholar bilan tamomlab, institutga kirganman. Va shunga hali prezidentimiz bilan uchrashganda ham shuni eslagandik. 93-yil xabaringiz bor, rektor bo'lganlar, undan keyin Mirzo Ulug'bek tuman hokimi bo'lganlar. Keyin o'sha institutga kirgandan keyin institutni tamomlab 99-yil shu a'lo baholar bilan. Undan keyin institutda ishlab qolganman. Ungacha Qobil tekstil degan bir kompaniya bo'lardi Qo'ytepada. Ko'pchada, hozir bilmadim, nomi o'zgarib ketgandir. O'shanda ham injener bo'lib ishlaganman. Qatta ko'rganman, desam o'sha yerda ko'rgan ekanman deysiz sizni. Balkim bo'lishi mumkin. Shu nimada Asqar Ali, Amerika Qo'shma Shtatlariga qachon ko'chib ketgan edingiz? Necha yil avval ko'chib ketgansiz va O'zbekistonda oxirgi marta qachon bo'lgan edingiz? AQShga 2002-yil o'qishga kelganman va O'zbekistonga endi talaba bo'lib bilasiz, oila ko'paygandan keyin o'sha moliyaviy juda qimmat bo'ladi O'zbekistonga borib har yili borishga. Men turmush o'rtog'im ham o'qishni boshlab o'qigan edi, o'sha hamshiralikni o'qigan edi. Birinchi borganim 2009-yil edi farzandlarim bilan, juda kichkina edi ular. 3 oy shu yoz faslida borganmiz va oxirgi borganim 2015-yil, shu yana shu 3 oy, 2 oy Toshkentda, Surxondaryo bilan Toshkentda qatnab, Surxondaryoni Termizda jazirama qildida. Ancha bo'lgan ekan kelganingiz. Shunaqa borib kelganmiz. Asqar Ali, keling, hozir sizga Toshkentning go'zal manzarasi, ya'ni eshitgan bo'lsangiz, Toshkent City joylarini, go'zal joylarini sizga ko'rsatamiz. Mana ko'rib turibsiz. Mana bu bizning hozirgi Toshkentimiz chiroyi, Asqar Ali. Sizga bir faxrlanib, sizni havasingizni keltirib maqtanyapmiz. Mana bizda ham mana shunday sharoitlar, mana shunday go'zalliklar barpo etilyapti. Bir kelsangiz aylanamiz. Xudo xolisa, yo juda zo'r, men aytaman, shu Zoom'ni live konferensiyani eng katta yutug'i ham shunaqa, ko'rib turasiz. Har bir vatan yurtni sizlar bilan gaplashib turishni o'zi ham o'zi bir odamni mag'rurlantirib, g'ururlantirib, bir to'lqinlantirib yuboryapti. Xuddi uyga borganday. Asqar Ali, shu o'rinda albatta har bir har bir vatanparvar inson uchun hozir beradigan savolim juda ham muhim bo'ladi. Biz bilamiz, AQSh qishloq xo'jaligining qanday yutuqlarini bor ekanligidan xabaringiz bor, sizni o'zingiz. Lekin ana shu yutuqlar bizning mamlakatimiz qishloq xo'jaligiga sohasiga tatbiq etish mumkinmi? Qanday tatbiq etish mumkin? Umuman mamlakatimizdagi mazkur yo'nalishni rivoji uchun ilmiy yangiliklar, tashabbuslar ustida ham ish olib borayotgan bo'lsangiz kerak, bunga umid qilamiz. Aytish mumkinki, vatan sizni kutyapti. Bu sohada qanday yangiliklar bor? Albatta, xudo xolasa, bu pandemiya ko'p aytamanki, soatni to'xtatib qo'ydi 1 yilga. Oklahoma universiteti bir qator olimlari bilan o'sha Amerikaning NASA tashkiloti agentligi orqali biz grant, ilmiy grant yutganmiz. O'zbekistonda, umuman Toshkentda xalqaro suv xo'jalik instituti bilan hamkorlikda bir O'zbekiston o'sha Markaziy Osiyoda mana shu yerlarni o'zgarishi, qishloq xo'jalik toza aholini ko'payib ketganligi, o'sha oxirgi 30 yildagi O'zbekistondagi o'zgarishni tahlil qilish. Keyin bu tahlilni ma'nosi, xabaringiz bo'lsa, o'sha Beauty Park yo'lini tiklash bo'yicha o'sha Xitoy prezidentini tashabbusi olg'a surilgan edi. Sizda bo'lsa, prezidentimiz ham qatnashgandi o'sha nimada, tashabbusda. Va bu bizni qiladigan tahlilimiz o'sha tashabbusga ham bog'liq, sababi agar o'sha yo'llar qurilsa, O'zbekiston uchun qanaqangi iqtisodiy yoki qishloq xo'jaligi nuqtai nazaridan ta'sir ko'rsatadi. Bu loyihamiz shuni ham nazarda tutgan. Va endi xudo xolasa pandemiya o'tgandan keyin boramiz bu ilmiy tomondan. Hozir umuman qiladigan, men sal ilmiy tomondan sal chetlashdim, chunki haligi xususiy sektorga o'tib ketganligim uchun ko'p narsalar boshqacharoq. Chunki universitetda ilmiy ish bilan shug'ullanib,
asosiy loyihalarni qilgandan keyin hozir boshqacha yo'nalish. Endi Amerika Qo'shma Shtatlari qishloq xo'jaligiga keladigan bo'lsak, men har doim aytaman, Amerika bilan biz solishtirib bo'lmaydi hech qachon hech qanaqa davlatni, sababi Amerikaning tizimi boshqacha. Qishloq xo'jaligiga keladigan bo'lsa, qishloq xo'jalik departamenti bor, ya'ni vazirlik desak bo'ladi, lekin suv xo'jalik vazirligi yo'q AQShda. AQShda atrof muhitni muhofaza qilish vazirligi bor, suv xo'jaligi shuni ichiga kiradi. Endi sabab bor bunga, nima uchun suv xo'jalik vazirligi yo'qligiga? Sababi har bitta shtat, har bitta o'sha mahalliy tashkilotlar o'zini suvini o'zi boshqaradi. Shtatlar o'sha daryolarni o'zlari boshqaradi. Shuning uchun sal taqqoslash juda qiyin. Endi eng asosiysi AQShni qishloq xo'jaligi rivojlanishining asosiysi bu shaxsiy mulkchilik. Xususiy mulkchilik. Xususiy mulkchilikni nafaqat mulkchilik va uni himoya qilish. Eng asosiy foydavori kapitalizm deganda kapitalni asosiy foydavori ham shu. Ya'niki, misol uchun o'sha fermer 1000 gektar, 2000 gektar yerda o'zi paxta ekib, o'zi hosil oladi. O'zini traktori, hamma narsasi o'ziga yetadi. Lekin fermerning dalasiga prezident ham kirishga haqqi yo'q. Ruxsatsiz. Yoki gubernatorning ham kirishga haqqi yo'q. Chunki shunchalik darajada xususiy mulk himoya qilinganki, endi bu degani fermer qo'ymaydi siz degani emas, lekin ruxsatsiz mumkin emas. Endi shuning uchun bitta shundan xulosa chiqarsangiz bo'ladi, yo'lda juda ham boshqacha tizim. Biz shuni nima qila olmaymiz? Ikkinchidan, xususiy mulkchilik bo'lgandan keyin fermerlar masalan olimlarga murojaat qiladi. Ma'lum bir hasharot tushib ketsa paxtasiga, uni olimlarga pul to'laydi. Olimlar uni ilmiy tahlil qilib beradi, yordam beradi. Ilmiy tekshirish institutlarimiz bor, universitetlarimiz bor. Shuning uchun umuman AQShda bu haligi mexanik soatga men o'xshataman AQSh tizimini, sababi shtatlarning o'zini konstitutsiyasi bor, o'zini vazirliklari bor, o'zini mutaxassislari bor. Shuning uchun AQShda qanaqangi prezident kelishidan qat'iy nazar, shtatlar o'zi davom etaveradi o'zini hayoti. Texasda unchalik katta ahamiyati yo'q. Demak, prezident bo'lishligi. Fikringizdan xulosa qilsak bo'ladi, u yerda har bitta shaxs o'zi uchun mas'ulligi, javobgarligi va o'zini vazifalarini yaxshi anglagan holatda harakat qilar ekan. Juda ham yaxshi. Asqar Ali, bir necha kunlardan so'ng O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 29 yilligini albatta nishonlaymiz. Mana shu bayram arafasida ko'nglingizda qanday hislar paydo bo'lyapti? Shular haqida ham aytib o'tsangiz. Albatta, men har doim mustaqillik bayramida xabaringiz bo'lsa, shu 1997 yil marhum o'sha birinchi prezidentimiz tashabbusi bilan Umid jamg'armasi tashkil qilingan edi. Men o'shanda shu qishloqda kanakulda edim, shuni ko'rib mustaqillik deganda men faqat o'sha eslayman, har doim o'sha vaqtni. Juda ko'p do'stlarim shu jamg'armasi orqali o'qishdi. Mana hozir ishlashyapti, juda ko'p do'stlarim, vazir hozir ko'pchiliklari, vazir yordamchilari. Umuman mustaqillik degani ma'nosi shu men uchun. Ya'niki, agar bo'lmaganda mustaqillik, biz Amerikada bo'lmasdik. Agar bo'lmaganda mustaqillik, biz do'stlarimizga unaqa yo'llar ochilmasdi. Insondagi eng buyuk hislat ham, insonning insonligi ham erkinlik bu. Ya'ni bu mustaqillik bo'lmasa, qo'lingizda erkinlik bo'lmaydi. Shuning uchun men har doim o'sha paytni eslayman. Kim yurakdan orzu qilganmiz, mana bir kun borib o'qiyman o'shanaqa joylarda deb. Va mana shu eng katta foydavori shu mustaqillikni. Mustaqil fikrlash, o'zingizni o'zingizga ega bo'lishlik, o'zingizni ustingizda ishlashlik. Shuning uchun bu g'urur har doim. Chunki bu juda ham katta ne'mat bu. O'zidan o'zi bo'lmaydigan, shuncha o'zidan o'zi bo'lmaydi erishib bunga, lekin hali musofir bo'lmasang, musulmon bo'lmaysan, yo yurt qadriga yetmaysan deydi-ku dono xalqimiz. Shuning uchun ayniqsa O'zbekistondan tashqarida yashagan inson uchun har doim bir umrlik bu mustaqillik bayrami degan tuyg'u boshqacha. To'g'ri aytasiz. Shuning uchun biz g'ururlanamiz, faxrlanamiz, sog'inamiz, albatta Xudo xohlasa. Va Asqar Ali, sizda shunday imkoniyat bor. Siz hozir yurtdoshlarimizni, o'zingizni, qishloqdoshlaringizni, yaqinlaringizni mana shu go'zal, chiroyli ulug' bayramimiz bilan tabriklash imkoniyati bor. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, barchangizni mana shu ulug' bayram bilan, mustaqillikimizning 29 yillik
shodiyonasi bilan chin qalbimdan tabriklayman. Hamisha omonlik, tinchlik, totuvlik, rizq-ro'z, oilangizga baraka tilayman. Vatanimiz sarhadlarida tinmasdan xizmat qiladigan, qo'riqlaydigan bütün askarlarimiz, ofitserlarimiz va huquq muhofaza qiluvchi tashkilotlarda ishlaydigan ofitserlarimiz, umuman tinchlik posbonlarimiz, ularning hammasiga omad tilayman. Mana shu insonlarni borligi uchun ham yurtimiz tinch, farovon, bemalol uxlaymiz, bemalol yashaymiz. Bobo dehqonlarimizga omonlik, hamisha omon bo'lishsin. Dehqonlarimiz to'xtab qolsa, albatta yurtimiz ham to'xtab qoladi va jamiyki o'qituvchilarimiz, shifokorlarimiz hammalariga chin qalbimdan tabriklayman. Baxtimizga omon bo'lishsin. Mana shu insonlar borki, biz tinch, totuv hayotda, sog'lom hayotda yashaymiz. Rahmat Asqarali, sizni ham yaqinlashib kelayotgan mana shu ulug' bayram bilan chin yurakdan muborakbod etamiz. Umid qilamiz, mana shu sinovli kunlar albatta ortda qoladi va siz ham O'zbekiston Respublikasiga tashrif buyurganingizda o'sha yorug' chehralar bilan, xursandchilik bilan tashrif buyurasiz. Siz orqali ham Amerika Qo'shma Shtatlaridagi barcha vatandoshlarimizni, ayniqsa bilasizmi Barno, mana shu pandemiya sharoitida bizga u yerda ko'makchi bo'lgan, u yerdagi voqealarni siz kabi aytib turgan o'sha hamkasbimiz, teleboshlovchi Ravshan Hakimovga, qolaversa Oydin hayot live ko'rsatuvining doimiy ishtirokchisi bo'lmuş Habibulla Nizomovga va bir qator san'atkorlarga ham biz o'z salomimizni, qolaversa bayram tilagimizni yetkazib qolamiz. Ishtirokingiz uchun rahmat. Rahmat katta. Salomat bo'ling. Xo'p, rahmat katta. Rahmat. Salomat bo'ling, rahmat. Demak aziz teletomoshabinlar, O'zbekiston tele radio kanalida hozir e'lonlar vaqti. Shunday ekan, ekrandan uzoqlashmang. Oydin hayot live dasturi davom etadi. Aytib o'tganimizdek, biz jonli efirdamiz. Shuhrat, barchamizda xabarimiz bor. Shu kunlarda abituriyentlarimiz oliy o'quv yurtiga kirishni so'nggi tadorigini ko'rishyapti va ularning eng katta maqsadlari talabalik baxtiga erishishdir va bu o'rinda o'quv markazlarining faoliyatini alohida e'tirof etish lozim. To'g'ri aytasiz, bu yil pandemiya sharoitida ham o'quv markazlari abituriyentlar va bilim olishni istagan barcha uchun qator qulayliklar yaratish ustida ham izlanishda bo'lishdi. Va dasturimizning navbatdagi mehmoni ana shunday o'quv markazlaridan birining rahbari va markazda o'ziga xos yangilik va yangiliklarni yaratildiki, biz ana shu yangiliklar haqida aynan mehmonimizning o'zlari bilan suhbatlashish orqali bilib olamiz. Demak, mehmonimiz o'quv markazi rahbari Shahzod Bahodir bo'ladilar. Shahzodjon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, ko'rdik. Va alaykum assalom. Siz avvalgi ko'rsatuvlarimizda ham ishtirok etgandingiz. O'shanda abituriyentlarga kerakli maslahatlaringizni, qolaversa mana shu yaxshi fikrlaringizni aytgan edingiz. Adashmasam, o'shanda aytganingizda sizni ikkita ismingiz, ya'ni Thompson ismingiz ham borligini aytib o'tganingiz. Demak, ko'pchilik tomonidan chet elli o'sha o'qituvchilarga o'xshaganligim uchun o'sha taxallus deb aytishimiz mumkin, o'sha Mr. Thompson deb ko'pchilik aytadi. Chidarli. Va bizni tomoshabinlarimiz ham allaqachon qiziqib qolishdi, bu o'quv markazida qanday yangiliklar va yengilliklar tashkil etildi, shu haqda marhamat. Oxirgi qariyb bir oy ichida biz jamoamiz bilan kelishgan holatda 15 ming abituriyenti, ya'ni o'sha 1.5 million abituriyenti 1%ini butun O'zbekiston bo'ylab bepul onlayn intensiv ingliz tili kurslariga qabul qilamiz hozir. Mana shu yangilik va yengillik deb biz atasak bo'ladi. Va keling, mana shu sharoitni yaratishga nima sabab bo'ldi? Nima turtki bo'ldi? Birinchi navbatda o'sha pandemiya davrini ko'p bo'lishi, karantin holatida o'quv markazlarini ishlamasligi va shu o'rinda buni bolalarni bilimiga o'zining ta'sirini biz sezdik va o'sha birinchilardan bo'lib o'sha IELTS online o'z platformamizni yo'lga qo'ydik. Bugungi kunda o'sha mingdan ortiq o'quvchilar o'zi bizani platformada o'qib kelishayotgandi va karantin holati ikkinchi marta yana cho'zilganidan keyin biz bu narsani bildikki, 1.5 millionta abituriyent bor ekan. Ularga shu qiyin va vaziyatda xalqimizga bir yordam beraylik degan maqsadda o'sha bir o'sha simvolistik deb aytamiz, o'sha 1%ini oldik-da 15 mingta odamga o'sha 4 oylik intensiv ingliz tili kurslarimizni bepulga berishga qaror qildik. Aynan mana shu jarayonda saralash imtihonlari ham bo'ldimi?
Albatta bunda biz harakat qildikki, o'sha ko'proq maktab o'quvchilari yoki bo'lmasam o'sha o'qishga kirishni maqsad qilgan talabalarimizga berish kerak. Lekin o'sha qo'ng'iroqlar bo'lish jarayonida hattoki o'sha meditsina sohasida yoki bo'lmasam o'sha boshqa sohalardagi o'sha yurtdoshlarimiz bunga qiziqish bildirishdi va buni o'sha ko'lamini biz harakat qildikki, hammaga qilishga. Va bugungi kunda bemalol agar sizning darajangiz 0 darajada bo'lsa ham yoki qanaqadir oldindan ingliz tili darslariga qatnagan bo'lsangiz ham, birinchi navbatda bizani onlayn testimizni bajarishingiz kerak bo'ladi va o'sha testdan chiqqan natija bo'yicha kelib qolgan mavzu, kelib qolgan joyingizdan videolarda darslarni ko'rib davom etishingiz mumkin. Tushunarli. Va Shahzod, albatta o'quv markazingiz o'quvchilarining natijalari ham bizni qiziqtiradi. Albatta, pandemiyadan oldin bizda 1.5 mingdan ortiq o'quvchimiz bor edi va o'sha har oylik mana har hafta shanba va payshanba kunlari IELTS imtihonlari bo'lgan bo'lsa, ko'plab mana har hafta 5 ta 6 ta o'quvchimiz o'sha 7 dan yuqori, ya'ni o'sha grant olish uchun kerak bo'ladigan yoki o'sha yaxshi oliygohlarga kirish uchun kerak bo'ladigan ballarni qo'lga kiritib kelishgan bugungi kungacha. Juda ham yaxshi. Shahzod, siz mana shu tashkil etayotgan aksiyada ishtirok etuvchilar soni ko'pmi? Hozir mana 15 mingni biz aytdik, lekin o'sha ro'yxatdan o'tganlarning soni 30 mingdan ko'p. Biz hali ham ular bilan lekin xohlovchilar undan ham ko'p. Xohlovchilar juda ham ko'p. Biz to'g'risi aynan shu talabni qondirish uchun yangi operatorlar oldik, sistemamizni yo'lga qo'ydik va hali ham ular bilan bog'lanamiz. Hozirga qadar 7 mingdan ortiq yurtdoshlarimiz allaqachon ro'yxatdan o'tib, o'sha onlaynda darslarni boshlab, bugungi kunda mana qarib bir oydan beri bemalol o'zlarida darslarni ko'rib, o'sha ingliz tilini o'rganishdi. Aksiya qachongacha davom etadi? Aksiya 15 mingta o'sha talabgorni biz ro'yxatdan o'tkazganimizgacha. Juda ham yaxshi. Va kelajakda yana qanday yangiliklarni joriy etmoqchisiz? Kelajakda bugungi kunda o'sha yoshlar agentligi yoki yoshlar ittifoqi yoki bo'lmasa o'sha boshqa tashkilotlar bilan hamkorlikda bu aksiyamizni yana kengaytirish birinchi maqsadimiz. Ikkinchi maqsadimiz yana aytib o'tishim kerakki, bu darslarimizni videoda darslarimizni yozgan o'qituvchilarimizni balligi 8 va 8.5 olgan o'qituvchilarimiz. Bizani asosiy maqsadimiz dunyoni deb aytamiz bugungi kunda, chunki hozirda masalan Yaponiyadan o'qiyotganlar bor yurtdoshlarimiz yoki Koreyadan bor, hattoki o'sha eng cheki davlatlardan ham bor. Shu narsani ko'lamini kengaytirib, o'sha butun dunyodagi avvalambor o'zimizning yurtdoshlarimiz uchun o'sha 8-8.5 olgan o'qituvchilar tomonidan darslarni tayyorlab, ularga sifatli ta'limni yetkazib berish bizning maqsadimiz. Tushunarli. Va Shahzod, shu o'rinda mana shu pandemiya bilan bog'liq qiyinchiliklar, qaysidir ma'nodagi o'ziga xos chegaralar, to'siqlar ham sizni to'xtata olmagan. Demak, sizning ham hayotdagi shioringiz bu qiyinchiliklar biz uchun imkoniyat degan narsaga rioya qilasiz, shunday emasmi? Albatta, 2018 yil o'quv markazimizga asos solgan bo'lsak, o'shanda biz maqsad qo'ygandikki, 2021 yilgacha biz O'rta Osiyodagi eng ishonchli o'quv markaziga aylanamiz deb o'zimizga maqsad qo'ygandik va pandemiya sharoitida biz o'yladik, qanaqa qilib endi biz O'rta Osiyoga tanishimiz mumkin degan narsani o'yladik. O'sha mart oylarida o'sha IELTS online UZ platformamizni yo'lga qo'yishga va o'sha O'rta Osiyoda eng ishonchli bo'lish uchun jismonan agar bu narsani qila olmaydigan bo'lsak, bu narsaga onlayn erishishga biz qaror qildik va bugungi kunda ayta olishim mumkinki, bu narsaga erishdim deb ayta olishim mumkin. Shahzod, siz avvalgi ko'rsatuvimizga kelganingizda shu yerda Gulruh o'tirgan edi va siz bilan ingliz tilida gaplashib, suhbatni olib borgan edi. Shundan ko'rinib turibdiki, Oydin hayot live ko'rsatuvining ijodkorlari ham ingliz tiliga qiziqishadi. Aynan mana shu shartlardan o'tish bizga ham yuklanganmi yoki bizga qandaydir yengilliklar bormi, yo'qmi? Albatta, agar ingliz tilini o'rganmoqchi bo'lsalaringiz yoki mana bizani tomosha qilayotganlardagi kim o'rganmoqchi bo'lsa, bu mutlaqo bepul, bemalol o'sha bizani o'sha veb-saytimizga kirib, ro'yxatdan o'tib, o'zingizni o'sha darslaringizga dostib olishingiz mumkin. U hech qanaqa yosh yoki bo'lmasam boshqa tomonlama chegaralanmagan, bemalol hamma bugungi kunda o'sha 15 mingta to'lguncha qo'shilishi mumkin ro'yxatga. Shahzodbek, siz bizda imkoniyat bor ekan, shukr. Bor, ko'rdingiz. Siz rahbarlik qilayotgan o'sha o'quv markazidagi o'quvchilarning natijalari ham bizga ko'proq qiziq. Natija masalasiga keladigan bo'lsak, mana
ko'pchilik natijada deganda 7 yoki 8 ballni nazarda tutadi, lekin bugungi kunda mana xalqaro dargohlarni ko'radigan bo'lsangiz, mana instlarni o'qishga kirish uchun 5.5 ball yoki 6 ball, 6.5 ballni ular talab qilishadi, lekin agar grantga kirmoqchi bo'lsangiz, ular 7 yoki 8 ballni talab qilishadi. Bizani o'quv markazimizda bitta qanaqa qildik, har bitta o'quvchini o'ziga mos dastur tayyorladik. Mana misol uchun ba'zi bir o'quvchilar kelishadi-da, menga deyishadi, 2 oyda men bu o'qishga kirmoqchiman, menga 6 kerak deydi. Demak, ularga 6 plus kurslarimizni taklif qilamiz, chunki ular ko'p o'qib 7 olganlardan foyda yo'q. Misol uchun, chunki ma'lum bir o'quv o'sha oliygoh ma'lum bir ballni qabul qiladi. Mana misol uchun o'sha Singapur menejment va rivojlantirish institutida siz 8 ball bo'lsa ham sizga grant bermaydi ular. Lekin minimum 5.5-6 ball bo'ladigan bo'lsa o'qishga kirishingiz mumkin. Lekin Westminsterdagi 7 yoki 8 bo'ladigan bo'lsa grant berishadi. Shuning uchun biz harakat qilamizki, har bitta o'quvchini bizga beradigan o'sha srok deb aytamiz, muddati yoki bo'lmasam oladigan balliga bo'lgan xohishiga qarab har xil o'sha programmalarimiz bor. O'shalardan ikkitasi 6 plus va 7 plus kurslarimiz. Demak, yo'naltirilgan asosda siz o'sha ta'lim berishga harakat qilasiz. Shaxsan o'zimni qiziqtiradi, Shahzod, sizga mana shunday qiyinchiliklarni imkoniyatga aylantirishda, to'siqlarga qaramasdan oldinga harakatlanishda sizga hayotda nimalar yoki kimlar yordam beradi? Albatta, men hali o'zim juda ham yoshman. Hozir 22 yoshdaman. Shunaqa bo'lishiga qaramasdan bizani jamoamizda 70dan ortiq odam ishlaydi va 1.5 mingtadan ortiq talaba o'sha tahsil oladi. Menga motivatsiya beradigan narsa bu sohaga kirishimda yoki shu o'quv markazini ochayotganimda maqsadimiz bo'lgan. Va o'sha lider sifatida yoki bir korxonani rahbari sifatida men o'zimda bir mas'uliyat sezamanki, shu jamoamiz menga ishonadi. Agar men so'nmaydigan bo'lsam, men olg'a intiladigan bo'lsam, albatta ular ham meni orqamdan olg'a intilishadi va maqsadlarimizga birma-bir erishamiz. Agar mana ruhiyatim tushadigan bo'lsa, men o'sha bo'yotgan o'sha qiyinchiliklardan agar pastga tushib qoladigan bo'lsam, ular menga ishonishmaydi. Ularni ishonishligi, meni qo'llab-quvvatlashligi menga juda ham katta umid baxsh etadi. Undan tashqari bizani ishimizni ta'lim berish, ilm tarqatish, o'sha bolalarni salohiyatini oshirish bilan bog'liq. Biz har doim yoshlar bilan ishlaymiz. O'zimni yosh bo'lishimga qaramasdan, o'sha yoshlar bilan ishlash, ularni o'qishga bo'lgan intilishini ko'rish, har qanaqa vaziyatda ham o'zini yo'lini topishi menga har doim o'sha motivatsiya beradi va energiya beradi. Oldinda qanday aniq ishlar va rejalar bor? Oldinda hozir eng katta ishimiz mana shu onlayn platformamizni bundanda takomillashtirish va bu narsani o'sha o'rta Osiyo mamlakatlarida, misol uchun qo'shni mamlakatlarimizda ham bu narsani ko'lamini yanada oshirish. Qisqacha qilib aytganda, o'sha oddiy mahalliy kompaniyadan xalqaro kompaniya darajasigacha ko'tarish. Juda ham yaxshi. Shaxsan siz kabi yoshlarimiz ko'payishini albatta tilaymiz va siz kabi yoshlarimiz borligidan faxrlanamiz. Mana o'zingizga ma'lum, yurtimizning eng ulug' va go'zal bayrami mustaqilligimiz bayrami yaqinlashib kelyapti. Keling, fursatdan foydalanib, sizni tomosha qilib turgan o'quvchilaringiz, talabalaringiz, hamkorlaringiz va o'sha sizni qo'l ostingizda mehnat qilayotgan barcha-barchaga aytar so'zlaringiz, tabrigingiz bo'lsa marhamat. Albatta, mustaqilligimiz bilan barcha yurtdoshlarimizni tabriklaymiz, bu mustaqilligimizni abadiy bo'lsin deb xohi qolamiz va shu mustaqilligimizni yanada mustahkamlash va yurtimizni rivojlantirish uchun yoshlarimizni bunda o'rni juda ham katta, o'sib ketayotgan yoshlarimizni albatta o'sha yoshlarimizni o'z usligida ishlashlarini so'rab qolardim va bu yo'lda hech qachon to'xtamasliklarini xohlardim va har doim o'sha yoshlarni jamoasi ko'paysin, har doim shunaqa madida g'ayratga to'la yoki bo'lmasam yurtga, elga xizmat qilaman degan yoshlarimizga ko'payishini tilab qolardim. Rahmat, salomat bo'ling. Sizga ham kelajakdagi barcha o'ylagan yaxshi niyatlaringiz amalga oshishini va o'zingiz maqsadlar sari yuqorida aytganingizdek tinmasdan olg'a harakat qilishingizga biz ham tilakdoshmiz. Bugungi suhbat uchun minnatdorlik bildiramiz. Rahmat. Ishtirok uchun rahmat. Rahmat. Vashqrat, demak bizni ko'rsatuvimizni bugungi sonida yakunlash vaqti yetdi. Albatta, biz uchun ajratilgan vaqt mana o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Aziz muxlislar, ko'rsatuvimiz davomida o'zingizga kerakli bo'lgan maslahatlarimizni
ozmi ko'pmi olgan bo'lsangiz, biz o'z oldimizga qo'ygan maqsadimizga erishdik, to'g'rimi? Va agarda qaysidir mavzuni boshqatdan yoki mutaxassisni tavsiyasida yana tomosha qilishni istasangiz, siz Oydin Hayot TV Telegram kanaliga obuna bo'lishingiz va u yerda mutaxassislarning o'sha ma'lum o'zingizga ma'qul bo'lgan lavhalarni, tavsiyalarini hayotingizga tatbiq qilishingiz mumkin. Shuhrat, bilasizmi, hozir shaxsiyatga qarab turib nimani o'yladim? Yurtimizda toki mana shunday mehnatsevar, kuchli, g'ayratli va kelajakka ishonchi mustahkam bo'lgan yoshlarimiz, ayniqsa yigitlarimiz ko'p bo'lar ekan, biz o'zimizning kelajagimiz haqida xotirjam, bemalol kechalar uxlasak bo'ladi. Ayniqsa biz ayollar, onalar va qizlar bemalol uxlasak bo'ladi. To'g'ri aytasiz. Mana shunaqangi yoshlarimiz, ilohim, ko'p bo'lsin. Nafaqat yigitlarimiz, balki o'sha qizlar orasida ham bu to'g'ri aytasiz. Yo'nalishga qiziquvchilar juda ham ko'p. To'g'ri aytasiz. Demak, ayniqsa shunaqa yaxshi fikrlar, qolaversa iliq suhbatlardan so'ng dasturimizga yakun yasaymiz. Aziz muxlislar, bugun ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Ertaga soat 9:00 da Oydin Hayot Live talk show'si yana sizning xonadoningiz mehmoni bo'ladi. Biz bilan boshlangan kuningiz go'zal amallar va yaxshi kayfiyatlarga boy bo'lishiga ishonamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Omon bo'ling. Shahzoda.